yakın orada. Shunchaki sun'iy intellektga dardingizni aytadigan bo'lasiz. U sizga psixolog yoki terapevt sifatida yordam berishi mumkin bo'ladi. Yuragini kimga ochib sochishini bilmaysiz. Menga ochsa-chi yuragingiz epishdi. Tasavvur qiling. Sizda stress yoki depressiya. Uyingizdan chiqmagan holda sun'iy intellekt sizga kerakli vaqtda, kerakli maslahatni bera oladigan bo'ladi. U sizga dori yozib bermaydi. Lekin sizga ruhiy holatingizni yaxshilaydigan maslahatlar bera oladigan bo'ladi. Butun dunyoda juda ko'p insonlar o'z jonlariga qasd qilishadi. Ular hech kimga ayta olmaydigan his-tuyg'ularni sun'iy intellektga aytishlari mumkin bo'ladi. Bizning usul bunaqa emas-ku. Odamlik qani? Inson inson uchun.